أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان أيا انقضى. طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ظنينا به فظنك بالوقت عين الكرم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Alloh taoloning tavfiqi, rahmati, madadi bilan Hilyatul Talibul Ilm, talibul ilmning bezagi degan darsimizni adashmasam 24-chisi ketib keldik alhamdulillah. Ko'z tegmasin, bugun ko'pchilik bo'lib kelishibdi alhamdulillah birodarlar. Bu menimcha shu saylovlarning ta'siri bor deb o'ylayman. Biden, Biden deb mashallah. Men malol yo'g'i deb mashallah. Ha, hazillashyapman. Rahmat, Alloh taolo rozi bo'lsin sizlardan. Qadamlaringizni, har bir bosgan qadamlaringizni ajrlar, hasanotlar bilan yozib, qiyomatda ham nomay amallaringizni shunaqa bir go'zal ajrlarni yozishini Alloh taolodan so'raymiz va shuni davomiy bo'lishini, ko'z tegmasini, jamoat birlashishini, jamiyat bir manfaatli bo'lishini inshaalloh Alloh taolodan so'raymizda. Lekin buni sizlarning hislaringiz ham bor, sizlaringizni qo'shasizlar degan umiddamiz inshaalloh. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Xo'p, qayerga borsam saylov haqida gapiryapman desam-a? Yo, saylov haqida, lekin ana shu paytgacha kim bo'ladi? Tramp bo'ladimi, Biden bo'ladimi? Tramp bo'lsa nima bo'ladi? U bo'ladi, bu bo'ladi deb har joyda gap yotibdi, mishmish. Qayerda bormasam so'rashadi, go'yoki bizlar bu narsani biladigandek. Siyosatdan umuman xabarimiz yo'q, lekin odamlar qanaqadir mikrofonga chiqib gapirsangiz, hamma narsani biladi degan xayol keladimi? Hamma narsani so'rashadi. Shunga dedikki, yo'q, bir eslatma qilishimiz kerak. Birinchidan, biz siyosatdon emasmiz, juda chuqur bilmaymiz nima bo'lishini. Ikkinchidan, islomiy dunyo qarashdan kelib chiqib aytamizki, Tramp bo'ladimi, Shramp bo'ladimi, Shrimp bo'ladimi, Bush bo'ladimi, uni otasi tirilib keladimi, farqi yo'q, musulmonlarga bir xil. Allohimiz bilan birgamiz. Alloh Ar-Razzoq, Alloh Al-Malik, Alloh podshoh, yaratuvchi, rizq beruvchi, boshqaruvchi, mudabbir, mudassir, musavvir, har bir sifatlari bor, ism sifatlari. Ana shu iymonimiz bor. U kim bo'lishidan qat'iy nazar, Alloh biz bilan birga. Mu'min bo'lsak, musulmon bo'lsak va Alloh taolo madad beradi. Nima mushkilamiz bor, nimasi nima? Alloh taolodan so'raymiz. Mana Biden bo'ldi deb chiqishdi. Menga u na sovuq na issiq, hech qanaqa nima jiz qilgani ham yo'q menga, hech qanaqa, alhamdulillah. Endi shuni birodarlarga bir eslatma qilmoqchimizki, u Biden bo'ldi degani bir olam guliston bo'ldi degani ham emas, Tramp bo'ldi degani olam barbod bo'ldi degani ham emas. Allohning qo'lida bu hammasi. To'g'ri, ba'zi joylarda ba'zi sabablari bor ekan, qanaqadir manfaati bor immigratsion nimalarida, u yoq bu yoqda. Lekin umuman islomiy ko'zoynak bilan tepadan qarasangiz, agar hammasi bir gur deydi-yu. Hammasi bir gur ularni. Xullas shunaqa. Alhamdulillah, endi o'tib ketdi. Shu o'tganiga ham xursandmiz. Alhamdulillah. Endi u yog'i darsga qaytamiz yana. 24-chi dars, o'tgan dars eslaringizda bo'lsa, agar eslaringizda bo'lsa, nima o'tgan edik? Ha, ya o'tgandan o'tgan darschi. O'tib ketgan edi allaqachon. O'tib ketdi u ham. Ha, mayli, bid'at haqida gapirgan edik. Bid'at. Bid'at mubtadiylardan dars olmang degan edilar. Xo'p, mubtadiylardan dars olmang degan edilar va bid'at haqida chuqurroq ketgan edik. Bid'atni bo'lgan edik har xil toifalarga, yoq bu yoqdan. Xullas, darsni oxiri o'sha bob bid'at chidan dars olmang degan joyda Alloma aytayaptilarki, bid'atchilik ilm kamayib, jaholat keng yoyilgan paytda avj oladi. Haqiqatan. Yangilik, dinga yangilik kiritish qachon paydo bo'ladi desangiz, ilm kamayib, jaholat keng yoyilgan paytda avj oladi. Haqiqatan shunaqa. Ular haqida Shayxul Islom Ibn Taymiy rahimahulloh shunday deydi: bu tabaqa jaholat va johillar ko'payib,
zalolat zulmatini mahv etuvchi nubuvvat nurlarini taratadigan hamda buhton, shirk va behudalik kabi kirdikorlarni fosh etadigan ahli ilm topilmay qolgan paytda avj oladi. Ahli ilmlar, ulamolar sekin-sekin hayotdan o'tishni boshlasa, bu yerda johillar chiqib olib, har xil narsalarni qilib avjiga chiqarishadi. Bas shunday ekan, bilim bilagingiz kuchga to'lganda bid'atchini va uning bid'atini hujjat va bayon tili ila maf aylang, ya'ni mahf aylang, tamom va salom deyaptilar. Ya'ni tarjimada shunaqa bo'ldi degani. Mana shunday qilish kerak. Bid'atchidan yiroq turish kerak, ahli ilmlar bilan sunnatga amal qiladiganlar bilan birga bo'lish kerak. Iloji bo'lmasa, universitetlarda, nimalarda Qur'on, arabcha masalan o'rganyapsiz, u bid'ati bor biroz. Iloji yo'q, shundan ruxsat berilgan. Kim eshitmagan bo'lsa, bundan oldingi darslarni eshitsa agar batafsilroq eshitdilar ilmonlar inshaalloh. Yangi kelgan birodarlardan Alloh taolo rozi bo'lsin, yangi chehralarni ko'ryapmiz. Yo, eski chehralarni yangitdan ko'rganimiz uchun yangiga ko'rinyaptimi? Xullas, shunaqa. Alloh taolo rozi bo'lsin, mashallah. Hazillashib turaman, ba'zi mabodo birodarlar xafa bo'lishmasin, qanaqa bu imom da'vatchi ekan deb. Hazillashib turamiz, shunaqa qilsa agar yaxshiroq qabul qilinadi degan fikrda biz inshaalloh. Xo'p, ana endi bid'atni tugatdik. 23-2 bobni tugatdik. Endi 4-chi bo'lim do'st tanlash odobiga keldik. Juda ham muhim. Talibi ilm bo'lasizmi, bo'lmaysizmi? Do'stingiz bo'lish kerak. Do'stsiz bo'lmaydi. Endi xossatan talibalarga moslangan ana shu 23-chi bobda aytilyaptiki, yomon do'stdan ehtiyot bo'ling. Dar haqiqat shunaqa. Endi ichiga bitta-bitta kirishamiz inshaalloh. Odamzod nasl-nasabiga, tomiriga tortgani kabi atrofdagilarga ham o'xshab keta qoladi. O'xshab ketib qoladi. Shunaqa. Zero odam tabiati deyaptilar, rang olish va o'zlashtirishga moyildir. Insonlar esa tabiatan qushmijoz bo'lib, bir-birlariga o'xshashga harakat qiladilar. Haqiqatan turnalarni ko'rganmiz uchishga. Uchishni qarasangiz, shu amiri bo'ladi, yonidagisi qanday uchsa, xuddi shunda uchib ketadi, bir shaklda. Qushmijoz, shunaqa. Machalkaga o'xshaydi inson ham. Bir nam joyga qo'ysangiz, o'sha atrofida nima bo'lsa, sekin-sekin oladi. Shunday ekan, yomon do'stga yaqin yo'lamang deyaptilar. Xossatan talabi ilmlar, o'quvchilar, o'qiyotganlar, ukalar, birodarlar, akalar, yomon do'stga yaqin yo'lamang. Aks holda chohga qulaysiz. Qozonga yaqin yursang, qorasi yuqadi, deyaptilar. Falokatning oldini olish yuz berganidan keyin daf qilishdan ko'ra yengilroqdir. Falokatni oldini olish o'sha yuz bergandan keyin oldini olishroq, osonroq deyaptilar. U mana qirraga borib, yiqilma deb yiqib ketadi u, ket. Mana shu yerdan ogoh bo'lish kerak, o'rtadan. Yiqilma, borasan, yiqilma deb. Bolalarga shuna qilamiz-ku. Bizlar ham xuddi bir kattaroq bolalarda endi bizlar. Haqiqatan, masalan bolaga shunday uni yema, qiq deysiz, falon deysiz, piston deysiz. Bizga ham shunaqa bir ahli ilmlar bizni tilimizda qiq deydi. Harom. Borma, yiqilasan, tur, kuyasan, shunaqa gaplar bo'lish kerak. Bo'lmasa bizlar ham bolaga o'xshaymiz. Boraveramiz shunaqa narsalarga. Shunga ko'ra orzu umidlaringiz yo'lida sizga ko'mak beradigan, sizni parvardigoringizga yaqinlashtiradigan, oliy maqsadlarda hamfikr bo'ladigan do'stni tanlang, deyaptilar. Ana endi do'st kim? Ichiga biroz kirishamiz. Uni rishtalari turlicha. Do'st 3 toifali bo'lar ekan. Birinchisi manfaat rishtasi bor. Do'stlik qiladi manfaati uchun. Ikkinchisi lazzat rishtasi. Lazzat uchun. Uchinchisi fazilat rishtasi. Fazilat uchun. Dastlabki 2 rishta muvaqqatdir, ya'ni lahzalikdir. Bir muddatgacha. O'sha manfaatingiz bitgunga qadar do'stsiz. Qalin bordi, keldi, biznes qilasizlar, masalan, ham fikr, ham kor, hammasi. Biznes o'ldimi, bankrot bo'ldimi, do'stlik ham bo'ldi, so'ndi, tamom. Na telefon, aksincha dushman bo'lib ketadi. U falonni gapirma dedi, qo'y dedi uni. Do'stlik manfaat shu bir muddatgacha bo'ldi u. Ikkinchisi lazzat. Uni ham osh palonmi, boshqami, qorin do'stlari bor u. Shashlikka ketdik dedi. Hamma ha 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 o'tirishadi. Qorin do'stlar ular, lazzat.
pul bo'lmasa, o'sha lazzat bo'lmasa bo'ldi, do'stlar sizni chaqirishmaydi ham. U kerak emassiz bir muddatgacha. Uchinchisiga kelsak, mana shunisiga orqa qilish yarashadi. Ya'ni qattiq yopishish yarashadi. Bu rishta bog'lab turgan do'stlar iymonlashish orqali tobora o'zlaridagi fazilatlarni mustahkamlab boraveradilar, deyaptilar. Ya'ni uchinchisi haqiqatan u sizni puliz bormi, yo'qmi, kambag'almisiz, avqotingiz bormi, yo'qmi, Alloh uchun birodarlik, uhuva. Ana shunga shoshiling, deyaptilar. Endi buni ham ichiga kiramiz biroz. Birodarlik arab tilidan uhuva deyiladi. Masalan, aslida arabda arab tilida ah deyilsa yo ahun deyilsa o'zini jigar akasi ukasi bo'ladi-yu, o'zini ruscha qilib aytgan radnoy deydi-yu. O'sha akasi ukasi ukalarini ah deydi. Ahun deydi. Yo uxti deydi, masalan, xoharini, singlisini shundan kelgan. Endi istilohda shariatda axi desa, mana bu uhuva desa agar bu butun aqida nuqtai nazaridan sening aqidang bilan mani aqidam birga bo'lgani uchun bizlar uhuva, aka ukamiz, opa singilimiz degani. Bunga dalil Hujurat surasining 10-oyatida Alloh taolo aytdiki, innamal mu'minuna ikhwa. Albatta shak shubha yo'qki, ta'kid bilan aytayaptiki, mu'minlar aka ukadirlar, birodardirlar, deyapti. Demak, bizlar birodar ekanmiz, inshaalloh qiyomatli do'st, birodar, aka uka ekanmiz. Buni ichiga yana kiramiz. U nima, uni shartlari bor, uni foydalari bor, zararlari bor. Nima qilsak o'sha birodarlik ko'payadi, nima qilsak kamayadi. Shuni ahli ilmlar sizu bizlarga aytib berganlar. Bir ustoz olimdan darslaridan biroz nima qildim, iqtibos keltiraman. Birodarlikning shartlari. Ana shu shartlar bo'lmasa birodarlik bo'lmaydi. U shunchaki gap bo'ladi. Birodarim, singlim, u gap. Lekin o'zingizni tekshiring. Qani ana shu haqiqiy birodarmi men, u menga birodarmi yo'qmi? Qachon bilasiz taroziga ana shu shartlarni qo'ysangiz? Ikkita sharti bor. Birinchisi Alloh uchun xolis bo'lishi. Xolisni lug'atda gapirgan edik darsni boshida. Lug'aviy ma'nosi nima? Xolosa, esingizdami? Xolosa. Nima edi, kim biladi? Bir misol ham keltirgan edim. Yo, bu narsa emas. Masalan, bir deylik, qil biron unga tushib ketdi. O'sha qilni bunday olsangiz, xalos qildingiz, faqat o'sha qilni oldingiz, o'sha narsadan xalos qildingiz. Xolosa. Xolis o'zi hech narsasiz xalos qildingiz degan edi. İxlos ham o'shandan. Xolis Alloh uchun, ixlos. Birodarlik xolis Alloh uchun. Uni mansabi, boshqasi, yo puli, chiroyliligi, bu hech narsasi emas. Taqvosi uchun, Allohga yaqin bo'lgani uchun, Allohga masalan tavba tazarruq qilgani uchun yo bir ilmi uchun, ana shu narsalar uchun xolis bo'lish kerak, birinchi sharti. Ikkinchi sharti islom yo'l-yo'riqlariga muvofiq bo'lish. İslom yo'l-yo'riqlariga muvofiq bo'lish, ya'ni shariat doirasida bo'lish kerak. Xolis bo'lsa-yu, islom shariatidan chiqib ketsa bo'lmaydi. Yo, shariat ichidagi qoidalarni qilsa-yu, xolis bo'lmasa ham bo'lmaydi. Shu ikkita sharti bo'lsa, xolis birodarlik yuziga keladi. Alloh taolo barchalarimizni shunaqa muxlis birodarlardan qilsin va bizlarga ham sizlarga ham bir xolis birodarlarni nasib qilsin. Amin deganlarga ham, demaganlarga ham. Amin. Birodarlik endi buni manfaatini ulamolar keltiryaptilar. Birodarlik insonni dunyoda nima manfaatlarga erishtiradi? Mana shu dunyoda. Qiyomatni qo'ying hozircha, dunyo gapiramiz. Birinchisi xolis birodarlik iymon halovatiga erishtirar ekan. Ixlos bilan biron kishini yaxshi ko'rasiz-u? Xolis. Bo'yniga shartlar bo'lsa agar İmon halovatiga erishtiradi. İmoningizni mukammal bo'lishiga yordam beradi. Haqiqat bu. Ya'ni muxlis bo'lgan birodarlari bor kishilar biladi buni. Ikkinchisi, insonning ichki va tashqi dunyosini poklaydi. Ham ichki va tashqi dunyosini poklaydi. O'sha birodaringiz oyna. Al-mu'minu mir'atil mu'min degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Mu'min birodariga oyna. O'sha uyingizda oynangiz bo'lmasa ko'ra olmaysiz. Nima bo'lyapti sizning yuzingizda, sochingizda,
mesela buralar kirler bosa, şu buralarda karab aytadı sizge, bunu kıma, bunu ki, bunu kıyma, mesela sakalinge kara, onunge kara, namazın yakşımaz, tez okuding, tez falan okuding, mesela, o buralar ve taşkı kalbini teşhir dedi, imanını teşhir dedi, sen buna kadar salak kılmazdikin kerak dedi mesela, köp manfaatları var onun. Şirk ve masiyetlerge muptala buluştan saklaydı. Hakikatten, cemaattan buraları yok bugün, ya cemaattan uzulgen, ya buranın işleri bulan meşgul bulup gitkenli ahvalına sekin analiz kılsengiz eğer, şeytan Allah kaçın kilip koygan onge. Band kılıp, şu nüme kılasan maçizge boru, vasvasası boru, bir tüyle kitabı bor. O şey muptala bulgen, Allah saklasın sekin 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 şirkke muptala kıladı. Birden kımaydı. Namaz khan buradaki kilip, müşrik bul, dese o, na'uzu billah, a'uzu billah, şeytan racin deydi o. Lekin sekinlik bilan olib boradi. Shunaqa shubhalar bilan, har xil fitnalar, vasvasa sekin-sekin uzoq-uzoq qilib o'sha birodarlaridan qanchalik tanho qolsam, mana shunchalik yaxshi degan xayollar bo'ladi. U yerda stress faqat u bu va lekin shirkka olib boradi deyaptilar, na'uzu billah. Allohga to'at ibodat qilishda mustahkam bo'lishga yordam beradi. Namozlarda, masalan, namozga ketayotganingizda, ruza, zakot, sadaqalarda yordam beradi birodarlar. Buralarını kurasız da yana koşasız. Mesela tahaccüde tur yapman deyse, bilseniz iyi manam turuşum gerek deysiz. Namazga ki, buralar facirge tur deyse, iyi manam turuşum gerek deysiz. Karan, köp manfaatı bu. Zararlı ihtilaflarının olduğunu oladı. Zararlı ihtilaflar var. İhtilaflar iki hil. Manfaat ihtilafı var, ilmi seviyede mesela, zararlısı var. O köp zarar beredi. Buralarız ihtilafını oladı öşünersin. Kuy dedim ne kımaylık. G'arablik, musofirlik va muhojirlik qiyinchiliklarini yengillashtiradi. Haqiqatan musofir bo'lgan kishilar qarang, yaqinda kelganlarni ahvolini birodari bo'lmasa, boshqa shtatda bo'lsa, masalan, bizlar alhamdulillah birodarlarimiz borligidan shukr. Alhamdulillah, bu Alloh taoloning ne'mati. Bu har kimga har qanday ne'mat bergan, senga ne'mat berilgan bo'lsa, uni zikr qil deyapti Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Ayt, Allohdan bu deb. Mana shu ne'matlardan biri birodarlarimiz ko'p alhamdulillah. Shu jumladan boshqa shtatlarda ham bor ekan, bor, ba'zilarini bilamiz, ba'zilar bilmas ekanmiz. Alhamdulillah, qayerga bormasak, alhamdulillah deysa o'sha birodarlar borligi uchun. Juda ham yengillik, juda ham osoyishta, ko'p yaxshiliklar bor, alhamdulillah. Yana Allohning muhabbatiga erishtiradi. Birodarlik Allohning muhabbatiga erishtiradi. Bu har bir bobda ulamolar gapirgan, har biriga to'xtalgan. Qanday qilib misollar keltirib, masalan, bu endi u chuqur bulashib ketadi, shunchaki bir sarlavhasini keltiryapmiz. Shunchaki sarlavhasi bu. Ichiga har biriga misollar bor. Yana oxirgisi islom ummatini kuchaytiradi. Shu islom ummati birodarlikdan boshlanadi. Sahobiylarni qarang, islom imperiyasi qanday boshlandi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir o'zlari edilar. Abu Bakr. Ha, keyinchalik masalan 10 ashara mubasharalar Usmon, keyin ko'p sahobiylar shunday birodar bo'lib, jamoat jamiyat bo'lib katta bir ishlar qildilar. Alhamdulillah Alloh taolo ham bizga ajabmas nasib qilsin. Bizlar ham boshida bir o'zimiz bo'lganmiz. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta u dars berish u yoqda tursin, umuman zo'rg'a o'zimiz yurganmiz. Alhamdulillah Alloh taolo ne'mati bu, qarang. Sekin-sekin bilan jamoat, sekin-sekin inshaalloh masjidlar, katta-katta narsalar bo'ladi nasib bo'lsa. Lekin shu birodarchilikdan boshlanadi bu. O'zidan o'zi bo'lmaydi bu narsa. Bir kishi jonini beradi, pulini beradi, vaqtini sarflaydi. Shunaqa qilib jamoat tashkil bo'ladi, jamiyat bo'ladi. Va hamma o'zi bo'lsa, ha? Nima deydi? Tinch qornim, och quloqim deydimi? Och qornim, tinch quloqim. Desa agar hamma, ha, mana boryapti-yu, bo'lyapti-yu, bo'lgan-u desa bo'lmaydi bu narsa. Ana endi bu dunyodagisi edi. Birodarlik insonning oxiratda nima qiladi, nimalarga erishtiradi? Birinchisi, xotirjamligi va shodligiga Allohning arshi soyasida bo'lishga sabab bo'ladi. Bilasizlar-a? Saba, ya'ni hadisda bor, 7 arsh soyasida turadigan toifalardan biri Alloh yo'lida birodarini yaxshi ko'rganlar, birodarchilik qilganlar. Mana shu bilasizlar bu hadisni, bittasi shu. Allohning arshi soyasida bo'lishga sabab bo'ladi qiyomatda. Yana jannatdagi darajalarini baland qiladi. Birodarlik jannatdagi darajalarini baland qiladi.
Bu haqida ko'p dalillar bor. Oyatlar, hadislar, siyratda ko'rgansizlar, sahobiylarning masalan amallari Abdurrahmon ibn Auf Madinaga birinchi kelganlarida qarang, kambag'al ish narsasi yo'q, hijrat qilib kelganlarida qaysi sahobiy edilar, sherik qilib qo'yadilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Sa'd edilarmi? Bir sahobiy bilan sherik qilib qo'yadilar-da, birodar qilib qo'yadilar-da, uylariga olib keladilar. Eshitgansizlar hammalaringiz. Abdurrahmon ibn Avfni chaqiradilar-da, aytadilar: "Man ansorlar ichida eng badavlati man", dedilar. Badavlatlardan biriman. "Man teng yarimimni, molimni teng yarimini senga beraman", dedilar. Tafakkur qilyapsizlarmi buni? İkita ayolim bor. Bittasini ko'r dedilar, ma'qul qilsang qaysini, o'shini taloq beraman, iddasidan keyin uylan dedilar. Uyimni teng yarimini beraman, ayolimni beraman, molimni beraman. U kishi dedilarki, yo'q. Ya'ni yo'q demaydilar. Barakallohu lakum, ya'ni sizning oilangizga va rizqingizga barakalar ato qilsin deganlari, sizga o'zi nasib qilsin, barakali qilsin. Manga dedilar, suvni ko'rsatinglar, ya'ni bozorni ko'rsatinglar dedilar. Bozorni ko'rsatganlaridan keyin bir pasta u kishi shunaqa bir sahobiylar aytadilarki, Abdurrahmon ibn Auf nimani sotsalar shu bir tilloga aylanib ketar edi. Qo'li nimaga tegsa o'sha biznesmen, shunaqa bir Alloh baraka bergan, bir pasta bo'yib millioner bo'lib ketdilar. Lekin shu muhabbatni qarang, shu darajada bo'lganki, buni aql aytyapmiz bizlar. Ha, o, mashallah deyapmiz. Buni aqlan o'zingizda bir tafakkur qilib ko'ring. Mana o'zingizda masalan deylik, 100 ming dollaringiz bor. Birodaringiz vatandan keldi. Kambag'al, qashshoq, joy yo'q, uy yo'q, shunasi yo'q. Yordam qil, birodar desa, mana 50 ming dollari senga, uyimning teng yarmi senga, ikkita mashina bor, bitta senga. Ayolni qay qo'ying endi, ayolga umuman til tekkizish mumkin emas. Umuman uni xayoldan chiqarib tashlang. Umuman u. Shunaqa tafakkur qilish qiyin bu narsani. Lekin o'shalar qilgan sahobiylar, Alloh taolo ulardan rozi bo'lsin, uning keyin nima deydi? Nimasi ham rikoshet deydi-yu. Aksi ham urilganda ko'rsatilgan. Butun insoniyatga ko'rsatilgan bu narsa. Xo'p, bularni bildik. Bu dunyoda qiyomatda birodarlikning, uhuvatning manfaatlarini bildik. Endi birodarlikning haqlari. Endi bu eng keraklisi. Birodarim bor, Alloh uchun da yaxshi ko'raman uchun deysiz-u. Shuni haqlari bor. Nima haqlari? Ularning haqlari nima? Birinchisi, birodarini Alloh uchun yaxshi ko'rish. Yuqorida ham aytdik-ku shartlarini. Shu birinchisi, Alloh uchun yaxshi ko'rish kerak. Boshqa narsa uchun emas. Ikkinchisi, birodariga nisbatan qalbini pokiza tutishi. Doim biron kishi yomon so'z olib kelsa ham, u falon ekan, piston bo'libdi, u ayoli bilan falon piston bo'lsa ham, qalbini pokiza tutish. Doim, yo'q, yo'q, birodarim haqida unaqa gapirmang. Yo, gapirma. U yaxshi inson, doim yaxshilikni eshitganman, yaxshilikni ko'rganman deb qalbini ustida ishlash kerak. Kirsa agar o'sha birodar haqida, keyin shayton qo'ymaydi, vasvasa qilishni boshlaydi. Ko'r deydi, qara, sen shunaqa deb o'ylading, mana qara, unaqa ekan, bunaqa ekan, bo'ldi. Keyin ko'p fitnalar bo'ladi. Uchinchisi, birodari haqida tilini tiyish va faqat go'zal so'zlarini aytish, bu haqlaridan. Birodar bo'lib turib orqasidan g'ibat qilish, yomon so'zlash, yomon tahqirlash bu juda ham yaxshi emas. Endi Alloh saqlasin, quloqqa chalinib turadi ba'zi paytda bizlar xohlamasak ham odamlar telefon qilib, nimalar qilib quloqqa chalinadi shu narsalarki. Afsus, ba'zi paytda insonlar birga bo'lib, birodar bo'lib darslarga qatnab, do'st, shogird shunaqa narsalar bo'lib ham boshqa joylarga borib ko'p yomon gaplarni gapirar ekan. Falon bo'lib, piston bo'lib, u falon deb pistonlik naqa-naqa bunaqa gaplar ham bo'lar ekan. Endi alhamdulillah, endi Alloh taolo har kimni har xil qilib imtihon qiladi. Bu alhamdulillah, bu shunaqa bizga ta'sir qilgan joyi yo'q u, lekin o'sha birodarlarga rahmimiz keladi. Rostini aytsak, shunchalik qilgan yaxshi amallarini, namozlar, zakotlar, boshqa-boshqalarini o'zlari bilan olib ketsa yaxshiroqda ular. O'zlari bilan qiyomatga olib borsa yaxshiroq. Shuncha narsani qiladi-yu, bir joyga o'tirib olib, bir kishini g'ibat qiladi. O'sha yaxshi amallarini o'shanga beradi. Bizlar ham masalan bir narsa berishni xohlaymiz, bir Imom Shofiylar qilgandek bir tavoq qurmoni berib yorgan ekanlar. Nima uchun siz haqingizda yomon gapirdi desa, u shunchalik bir yaxshi amallarini menga berdi, hech bo'lmasa bir tavoq qurmo beray o'sha birodarimga degan ekan. Ha, o'sha kelsa birodarlar berib yuboramiz inshaalloh.
bizlarga hech qanaqa ta'siri yo'q. Mani qalbim achiydigan joyi o'shalarga. Shuncha namoz o'qiding, Qur'on o'qiding, ro'za tutding. Nima uchun olib ket birodar o'sha? Qiyomatga olib ket. Nima qilasan bizga berib? Masalanda shu, ya'ni inshaalloh Alloh taolo saqlasin shunaqa fitnalardan. Undan tashqari hozir YouTube'da Alloh tavfiq bersin. Duo qilaylik o'sha birodarlar qoni qaynaydigan. Bizlar yaxshi umid qilamiz. Ular o'sha qoni qaynab g'ayurligi kelib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sevganligidan qilyapti bu. Johilligidan emas deymiz, gumon qilamiz. Sevganligidan biroz og'ishib ketyapti-da. O'sha hissiyotlarini kontrol qilmasdan og'ishib ketyapti, o'zini nima bilib ketyapti. Shuning uchun o'sha birodarlarga ham bir eslatma bo'ldi. Alloh taolo hammamizga ularga ham shu jumladan tavfiq bersin, to'g'ri yo'llarni ko'rsatsin. Xo'sh. Bir-biriga ochiq chehrali bo'lish. Ya'ni birodarlikning haqlaridan biri bir-biriga ochiq chehrali bo'lish. Ha? Kulib tabassum bilan bir go'zal, chiroyli muomala qilsa agar haqqi u, birodarning haqqi. Tushunasizmi? Darslarga o'tib olib, g'umrib o'tirishadi ba'zilar. Men o'zimni qo'rqib ketaman. Biroq nima gapirayapman men? Biroq kishini qalbini og'ritayapman men deb. Kuling, biroz tabassum qiling. Kalangizni bunday bilib qo'ying. Aytdim-ku darslarda, esingizdami? Bir birodar imomlikka chiqib shunday shunday qilganlar, "O" deb da'vat qilganlarini. Bizga ham bir ilhom bo'ladi boshqalarga. Shunda tabassum hamma vaqt bir psixologik jihatdan ham hamma taraflama bu plus. Chunki bu sunnat. Ha, qarang. Rasul sollallohu tabassum qilib yurganlar. Doim tabassum qilib yuring. Tirjayish ishi shart emas, tabassum qiling. Ba'zilar qattiq qoladi. Yo, u kishi tishlarini ko'rsatmaganlar. Umuman tishlari ko'rilmagan. Tabassum qilganda unday qilib qo'y, g'ulu ketishi bu. Ajib bu qanaqa insonga ham aqlga ham to'g'ri kelmaydi bu. Odam mehrda bo'lish kerak hamma narsani. Dalillar bor bunga. Oziq tishlari ko'rindi degan. Sahih dalillar bor kerak bo'lsa. Nima qilinmaydi? Tabassum qilinadi hamma narsa. Xo'p, bir-biriga kamtarlik bilan munosabatda bo'lish. Mana shu yaxshi narsa, kamtarlik. Ya'ni ba'zilar bor ilmli deb o'zini sanaydi, yo'q biror narsani biroz oldinroq qilib qo'ygan. Endi yangi kelgan birodar biror narsa fikr bersa, nima bersa agar siz to'xtab turing, to'xtab turing, hozir bu yerda hal qilamiz o'zimiz deyishadi. Unaqa qilinmaydi. Uni kamtarlik, ha, to'g'ri, fikringiz to'g'ri. Eng g'irt xato qilayotgan bo'lsa ham to'g'ri, lekin deng-da, to'g'rilang uni. Mana buni bunday qilsak-chi, bu fikr ana shunaqa qilish kerak. Mutakabbirlik bilan uni, ha, siz hozircha to'xtab turing. Bunaqa qilinmaydi. Bor shunaqa insonlar bor. Soqol haqida biron nima kelsa, siz o'zingizni soqolingizga qarang deb qo'yadi. Bunaqa qilinmaydi, birodar. Yo'q, hijob singillarimdan shunaqa. Hijob unday ekan, niqob unday ekan desa, siz avval hijobni to'g'rilang deb qo'ymasin. Bunaqa qilinmasin, singillar. Bunaqa singillar yo'q ichimizda-yu, inshaalloh. Mabodo bo'lib qolsa agar, shunaqa ichida bo'lib qolsa agar, qilmasin deyapmiz. Birodar bir-birini tez-tez ziyorat qilib turishi, ana shu narsa o'lib ketgan desagan bo'ladi. Chunki masjid bor ekan-u, dars bor ekan-u, alhamdulillah ko'rishib turamiz, yaxshimisiz, yaxshimi, tinchmi, salomatmi, bir haftada bir marta bo'lsa. U ziyorat qilib turish kerak, borib, masalan, biror narsa pishirib, kel tavog'im, bor tavog'im, kelib turmasang o'rtaga sin tavog'im deganlaridek shunaqa narsa qilib turish kerak. Ayollarga gapirishdan og'iz og'rib ketdi allaqachon. Bir narsa pishiringlar, beringlar bilan qo'shnilarga, buni uzatinglar. Ha, berdik-u, mana berib qo'yapmiz-u, bir haftada, bir oyda bir marta. Bunaqa bo'lmaydi. Pishirdingizmi, bering. Nima bu? Nima ketdi sizga? Bering. Yo'q, birodarlar ham bir kofe ichyapti, biror narsa ichyapti, palov yeyaptimi? Ziyorat qiling, bering. Bu tahaddu, tahabbu deganlar tag'an asosan. Tuhfa qilinglar, ko'p hadiya qilinglar, u muhabbat bo'ladi o'rtalaringizda. Muhabbatni ziyoda qiladi. Bir so'mlik narsa, bitta misvoq, bir mushk, bir kofe, choy. Ishlarsa emas u, o'zi oladi u, puli bor. Lekin shu e'tibor. E'tibor juda qattiq rol o'ynaydi bu yerda. Mana shu ikkir chikirlarni qarang, mana shu narsa ustiga ishlasak agar, ko'p mustahkam bo'ladi birodarchiligimiz inshaalloh. Yana birodariga xolis munosabatda bo'lish, maslahat va nasihatni darig' tutmaslik. Biron kishi xolislikni bildiganda, nasihat va maslahat bilan kelsa agar, bering shu narsani. Vaqtim yo'q, hozir birodar ko'rib turibsan-u, ishga bizi va falon tuston yubir ketyapti, bilasan-u. Ha, bahona bor-da, xullas, hammada. Bunaqa qilmang. Nasihatmi, nasihatni bering. Biron sovchilikmi, masalan, bo'ydoq birodarlar bor.
burada yürüyün şu singilini yapıp nima qiling, ayolingizga ayting, nima bo'lsa ham ayting, telefon qiling. Bu o'zimga ham jumladan islatayapman. Aytay, telefon qilaydi. Ko'p shunaqa birodarlar keladi. Endi ba'zi payt xato bizdan o'tadi aslida. Shuni nomer qilib bir paytlar list qilib qo'ygan edim men. Abdurahmon, Abdumalik, falon, piston shu listga qo'shib qo'ygan edim. Ayollarga u yoq bu yoqqa aytib turib yurar edim. Bu Abdurahmon uylandi, o'chirib tashardim. Falon uylandi, o'chirib tashardim. Ana shu list yo'qolib ketdi-da, shu hamma aytadi. Ha, ha, inshaalloh albatta deymiz. Esda qolsa aytib o'tamiz. Yo esda biron oydan keyin nima bo'ldi u, birodar desa, esdan chiqib ketdi deymiz. Kamchilik endi bu xato o'zimiz kerak. Shunaqa. Singillar ham shu jumladan. Masalan, biron singil turmushga chiqmoqchi nima bo'lsa, agar uni gapiringlar, erlaringizga aytinglar, chiqaringlar shu narsani. Yaxshilik bu. O'zlariz uylanib olib, ha? Ben malol yashab, u singillar o'zidan chiqib ketadi. Endi ikkinchi ayolniki umuman gapirmang endi. Bu mavzudan umuman tashqari. U qay mayli. O'sha birinchi ayol bo'lib turmushga chiqsin o'sha singil. Yurmasin soqqa bosh bo'lib, har xil fitnalar bo'lib, yordam qiling inshaalloh. Haqlaridan yana biri birodarining ayblarini yashirish va kechirimli bo'lish. Buning uchun sabr bardoshlik bo'lish. Ha, haqlarini biri shuki, ayblarini yashirish, ayb qilib ko'rsa kechirimli bo'lish. Haqi u. U bo'ldi, xato qildi, tamam, u tamam, murtad, kofir, u vaqt bid'at deb bo'lmaydi. Kechiring uni. Buning uchun sabr bardosh kerak. Sabr haqida boshida dars qilganmiz, bir dars eshitasizlar. Yana din va dunyo ishlarida birodarga yordam berish, yana birodarga nisbatan ta'magir bo'lmaslik. Ana shu kerakli narsa. Ta'magir. Ha, ta'maxur deymiz u. Ta'magir o'sha birodari biron narsani qilishni qo'lidan keladi. Uni bilib olgan o'sha birodar. Shu unga ham borsa telefon qiladi, chapga ham borsa telefon qiladi, to'g'riga ham borsa telefon qiladi. Unday qilaymi, bunday qilaymi, yordam qilasanmi, mashinang bor, falon bor, falon bor, izmalab, g'ijimlab davdalasini chiqadi o'sha birodar. O'sha birodar kim blokka qo'yib tashlaydi o'sha. Telefon ham qolmasin o'sha deydi. Bunaqa qilinmaydi, ta'magir bo'lmaslik kerak. Ba'zida shu jumladan ba'zi talab ilmlar, ahli ilmlardan ham ularning ham vaqtini inobatga olib, ba'zi paytda g'ijmalab tashlamaslik kerak edi. Ba'zilar shunaqa, hammalar emas. Bir savol beriladi, o'sha o'rnida emas. O'sha savolga javob berilgan, hamma shayxlar javob berib qo'ygan, yana o'sha narsa so'raladi. Savolni savol so'rash uchun so'raladi. Ilm olish uchun emas. Shunchaki bir savol so'rab qo'yay. Ko'rganda ham, yurganda ham u bitta. Va hayratda qolasiz, oddiy narsalar, ham allaqachon dars qilib o'tgan, kitob chiqarganmiz degan. Namoz vaqtida kitob chiqardik. Uni o'qing. Yo'q, alohida bir telefon. O'sha javob bersangiz yana telefon qiling. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Unaqa qilinmaydi-da, ya'ni o'sha birodarning haqqlaridan biri uni vaqti ham inobatga olinishi kerak. Ya'ni bu degani savol so'ramaslik kerak, bo'ldi degani emas, me'yor bo'lish kerak degan. O'zaro hamkor bo'lish, bir ishda hamkorlik qilish. Mana bir sadaqa, yaxshilik, da'vat, veb-sayt, bu narsa bo'ldimi, hamkor bo'ling. Haqlaridan biri bu. Biri-birini yonini olish. Yonida bo'lsin, bo'lmasin, g'ibat bo'layaptimi, biron narsa urushayaptimi, biron bo'lsin, birodari kelib yonini olish kerak. O'zi shunaqa u, haqqi uni. Urush ham kerak edi o'sha. Deb qo'ymaslik kerak. Yozgina qoldi, ursin edi shuni. Deydigan birodarlar bor. Mashaqqatli kunda yordam berish. Mana shu ko'pchiligimizga kerak. Qasda bo'lib qoldi, mana koronavirus sabab ishlamay qoldi, rentini to'lamay qoldi, ish yurishmay qoldi, biron narsa oilasi keldi. U muammolar ko'p. Hammamizni Alloh taolo saqlasin. Shunga yordam qilish, pulni cho'zish. Eng oxirgisi birodarining haqqiga duoda bo'lish. Mana shu agar men savol so'rardim, lekin uyalaman. Kim savolni so'rardim? Pulni ko'tarmanglar. Kim oxirgi payt o'zini birodarlar haqida duo qildi deb so'rasam, agar ko'pchilik uyalsa kerak. Alohida bir shu birodarim haqida bir Allohdan ixlos bilan duo qilay deb kim duo qildi degan savolga ko'pchilik yiqilsa kerak. Ha, bir paytlar qilib qo'ygan edim degan xayol kelyapti hozir. Lekin doim duo qilish kerak. Ana endi birodarlikni mustahkamlovchi omillar. Nima birodarlikni mustahkam qiladi?
takrordek ko'rinishi mumkin, lekin bu mustahkamlash uchun qilinadi. Yaxshi gumon qilish va zohirini qabul qilish. Biron birodaringizning kamchilik xato o'tdimi? Shuni zohirini ko'ring, zohiri yaxshilik uni. Doim yaxshilikni ko'rgansiz. Yaxshi gumon bo'lingda shu zohirini qabul qiling. Ichiga kirishmang. Yo'q, o'sha ayolini urgan bo'lsa kerak u. Yo'q, yomon so'kinardi va bir kun eshitgan. Bormang ichiga. Bo'ldi shu zohir yaxshi u birodarim. Bu yaxshi gumon qiling. Mana shu mustahkamlaydi. Ikkinchisi, birodaringning ayblaridan ko'z yumish. Birodaringizning ayblaridan ko'z yumish. Yumib qo'yish. Ko'rdingiz aybini? Yuming. O'ziga nasihat qiling, lekin yuming, uni oshkora qilmang. Ko'rib qo'ydim, men faloncha sigaret chekayotganini ko'rganman, demang. Yuming. Bo'ldi. Agar u g'uluv ketsa, u inkor qilsa, ochiqdan ochiq qilsa, shu narsani keyin u boshqa choralari bor uni albatta. Lekin bitta ikkita xato kamchilik hammada bor. Bu inson shunaqa inson. O'ylamang, bu hamma manozi taqvori u deb. Naqa o'ylamang, hammada bo'ladi bu narsa. Uchinchisi, isloh niyatida nasihat qilish. Isloh niyati bilan nasihat qilish. To'rtinchisi, tortishishni darhol bahs qilish deyapti. Ya'ni bahs munozaraga kirishmaslik. O'sha birodarlikni mustahkamlovchi omillaridan. Tortish bo'ldimi, bahs bo'ldimi, to'xta birodar, shu yerda to'xtaylik. Sen o'zingni fikringda qol, men o'zimni qolay. O'zimizga yarasha dalillarimiz bor, hurmat qilaylik. Bo'ldi birodar deb o'sha yerda to'xtatish. Kelishmovchilikni bartaraf qilish. Har xil kelishmovchilikni bartaraf qilish. Oltinchisi, gap so'z tashishning va xunuk gaplarning yo'lini kesish. Nima ki bo'lsa, internet, Telegram, WhatsApp, Viber nima bo'lsa, shu kesing. Bo'ldi, shu yerda to'xtang. 7-chisi, o'zaro mehribon, shafqatli va kamtar bo'lish. O'zaro ichlaringizda mehribon bo'lish. Yana buni har biriga dalillar bor. Qur'ondan, hadisdan, sahobalardan har biriga dalillar bor. Bu shunchaki sarlavhasi. 8-chisi, Alloh yo'lida ziyorat qilib turish. Ana shuni ham mustahkamlaydi. Ko'rdingmi buni? Birodarlarining hojatini bitirish va yo'qlab turish. 10-chisi, muruvvatli bo'lish, aziyatlarni ko'tarish, azor berishdan saqlanish. Ana shu birodarlikning mustahkamlovchi omillari ekan. Ana endi yana kitobiga qaytamiz. Oxirgi nimalari betida aytayaptilarki, biroq bundan bunday do'st bir noyob topilmadirki, uni qo'lga kiritish oson kechmaydi. Ana shuncha sifatlarni gapirdik-ku. Ana shunaqa do'stlarni topish juda ham noyob, juda ham kamdan kam. Buni qo'lga kiritish oson kechmaydi. Unaqa birodar topish uchun siz shunaqa bo'lishingiz kerak. Siz shunaqa bo'lsangiz, Alloh taolo o'shanaqa birodarlarni sizga ro'yxat qilib qo'yadi. Agar siz unaqalardan bo'lmasangiz, sizga Alloh shunaqalardan ro'yxat qilib qo'yadi. Shuning uchun siz bunaqa bo'ling, sizga unaqalardan nasib qilsin. Bildingizmi, qanaqalardan? Shu bilan ana shu yergacha shu bob tugadi. Inshaalloh kelasi darsimiz yangi bobga o'tamiz. Yana ilm talab ilmiga alohida bir nasihat bo'ladi. سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليه وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته